O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjat bilan 397 qishloq va mahalla tanlab olindi va joriy yilda aholi farovonligi hamda turmush darajasini yuksaltirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar belgilab berildi. Davlatimiz rahbarining g'oyasi bilan joriy etilayotgan obod qishloq va obod mahalla dasturlari bugun xalqimizni hayotdan rozi qilishning, yurtimiz yangi qiyofasini yaratishning eng samarali mexanizmlaridan biriga aylanib ulgurdi. Boshqa mamlakatlardagi hududlarni rivojlantirish dasturlaridan farqli o'laroq obod qishloq va obod mahalla dasturlari muammolarni kompleks hal qilish uchun avvalo davlat tashkilotlarining mas'ul xodimlaridan iborat ishchi guruhlarining uyma-uy yurib, aholini qiynab kelayotgan muammolarni ich-ichidan o'rganish va hal qilishga qaratilgan. Ushbu tizim nafaqat ijtimoiy-iqtisodiy muammolarni hal etish, balki ijtimoiy muhitni sog'lomlashtirish, aholining huquqiy ongi madaniyatini oshirish, sog'lom turmush tarzini joriy qilishgacha bo'lgan kompleks chora-tadbirlarni qamrab oladi. O'zbekiston prezidentining obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bu bordagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan. Qarorga binoan joriy yilda mamlakatimizning barcha tuman va shaharlardagi jami 7794 ta qishloq va mahallada umumiy qiymati 20.8 trillion so'mlik, jumladan obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 4.8 trillion so'mlik qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari amalga oshiriladi. Bu yilgi dasturimizni oldingi yillardagi dasturlardan farqi shundaki, joylardagi holatni o'rganib, aholining talabini o'rganib, qishloqlarning holatini o'rgangan holda bu qishloqlarni va mahallalarni hududiy kengashlar tomonidan tasdiqlanishi ko'zda tutildi. Dasturning yana bir afzallik tomoni shundaki, ajratilayotgan mablag'larni asosan mana shu mahallalarimizdagi o'sish nuqtalarini aniqlagan holda ushbu mahallalarda demak tadbirkorlikni rivojlantirish, aholiga xizmat ko'rsatish sohalarini rivojlantirish, ishlab chiqarish sexlarini tashkil qilish ham maqsad qilib qo'yildi va buning hisobiga o'sha qishloqlarimizdagi, mahallalarimizdagi temir daftarga kirgan, ayollar daftari, yoshlar daftariga kirganlarni to'liq hisobdan chiqarish, ya'ni ularni to'liq ish bilan ta'minlash masalasini ham ko'rib chiqish mazkur dasturda ko'zda tutildi. Bu borada ichimlik suvi ta'minoti, ichki yo'llar, elektr ta'minoti, gaz ta'minoti, tuman markazlari va shaharlarning arxitektura qiyofasi, aloqa va axborotlashtirish tizimi, ijtimoiy soha infratuzilmasi, uy-joy fondi, transport va chiqindilar bilan ishlash infratuzilmasini yaxshilash, shuningdek turizm infratuzilmasi, kichik sanoat zonalari faoliyati, mahalla va madaniyat obyektlarini rivojlantirish, qishloq va mahallalarni obodonlashtirish, aholini ommaviy sportga jalb qilishga e'tibor qaratiladi. Bu yil marra juda katta baland olindi, 15 ming kilometr va 4 mingta transformator punktini yangilanishi bu tarixda birinchi marta bir yilda amalga oshirilishi belgilanib olindi. Shu jumladan obod qishloq va obod mahalla dasturi doirasida 2000 kilometr past kuchlanishli tarmoqlari va 555 ta transformator punktlari yangilash va modernizatsiya qilishi belgilab olingan va bu ishlarga 2.1 trillion mablag' o'zlashtirilishi belgilab berildi. Joylarda bu ishlarni amalga oshirish uchun 10 ta temir beton tayanchlarini ishlab chiqarish hamda 13 ta traverslarni ishlab chiqarish ixtisoslashtirilgan sexlar tashkil etildi. Qarorga binoan ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash bo'yicha 2.2 trillion so'mlik, 5.9 ming kilometr tarmoq va 559 ta inshoot qurilib, rekonstruksiya qilinadi. Natijada 1.5 million nafar aholining ichimlik suvi ta'minoti yaxshilanadi. Bunaqa katta ishlar suv ta'minoti tarixda bo'lmagan. 2016 yilda bor yo'g'i 1 ming kilometrdan sal oshiqroq tarmoq tortilgan. Bu yil 6 barobar ko'p. Bu albatta juda ham katta ishlar. Shu loyihalarni tayyorlashda chet el mutaxassislarini jalb qilamiz. O'zimizda ham yetarli mutaxassislar va mexanizmlar bor. Shu ishlarni hammasini sifatli va muddatda bajarilishini ta'minlaymiz. Ichki yo'llarni yaxshilash doirasida 3.7 trillion so'mlik miqdordagi mablag' hisobiga 10.1 ming kilometr yo'llar ta'mirlanadi. Jumladan 4.6 kilometr yo'lda asfalt beton va 5.5 ming kilometr tuproq yo'lda shag'al yotqiziladi. Natijada jami 141.9 ming kilometr ichki yo'llardan 7%ning holati yaxshilanadi. Bundan tashqari ushbu mahallalar va obod qishloq dasturiga tushgan qishloq fuqarolar yig'ini hududlaridagi barcha avariya holatidagi yoki ta'mir talab bo'lgan ko'priklar to'liq ta'mirlanadi va qayta tiklanadi. Aholi ko'p yuradigan ko'chalarda piyodalar yo'lakchalari ham ko'zda tutilib, to'liq ta'mirlanib, yangi piyodalar yo'lakchalari quriladi.
Ushbu ishlarni amalga oshirishimiz natijasida ushbu aholi punktlarida yashovchi 1,5 milliondan ortiq aholiga ichki yo'llarga bo'lgan ehtiyoji qondiriladi va to'liq yangi talablar asosida qurib ta'mirlanadi. Prezident qarorida aloqa va axborotlashtirish tizimini yaxshilashga ham alohida e'tibor qaratilgan. Jumladan 3.7 ming kilometr aloqa tarmog'i va 2000 ta bazaviy stantsiya quriladi hamda ta'mirlanadi. Natijada 1.7 million aholi sifatli aloqa va internet xizmatlari bilan qamrab olinadi. Ijtimoiy soha infratuzilmasini takomillashtirish doirasida 615 ta bog'cha, 1030 ta maktab va 376 ta tibbiyot muassasasi quriladi hamda ta'mirlanadi. Bu bilan 3.4 million nafar aholiga ta'lim va tibbiy xizmatlar ko'rsatish darajasi oshadi. Shuningdek, mahalla va madaniyat obyektlarini rivojlantirish yo'nalishida 710 ta mahalla binosi, 114 ta mahalla guzari hamda 27 ta madaniyat markazi quriladi va ta'mirlanadi. Joylarda bu ishlarni amalga oshirish uchun mas'ul xodimlar biriktirilgan. Ular shu amalga oshirilayotgan ishlarni kunlik nazoratini amalga oshirib, qurilish montaj ishlarining sifatini ularni o'z vaqtida va sifatli bajarilishi ustidan tizimli nazorat o'rnatishadi. Shu bilan bir qatorda ularni o'z vaqtida moliyalashtirilishi, loyiha smeta hujjatlarini ishlab chiqilishi va ularning ekspertizasini ta'minlashga tizimli nazorat o'rnatiladi. Dasturlarni moliyalashtirish uchun respublika byudjetidan mahalliy byudjetlarga yil yakuniga qadar qaytarish sharti bilan bosqichma-bosqich 1 trillion so'm suvda mablag'i ajratiladi. Joriy yil 15 aprelga qadar qurilish ta'mirlash bo'yicha loyiha smeta hujjatlari ishlab chiqiladi va tender savdolari to'liq yakunlanadi. Bunda ajratilgan mablag'lar yetishmagan taqdirda qo'shimcha xarajatlar mahalliy byudjetlarning qo'shimcha manbalari hisobidan qoplanadi. Obodonlashtirilish, qurilish ta'minlash ishlarini o'z vaqtida sifatli moliyalashtirilishini ta'minlash maqsadida respublika byudjetidan mahalliy byudjetlardan ajratilishi ko'zda tutilgan mablag'larni bosqichma-bosqich hududiy hokimliklarning so'rovlari asosida Moliya vazirligi tomonidan respublika byudjetidan ajratib boriladi. Ajratilgan mablag'larni samarali va maqsadli sarflanishi ustidan nazorat belgilangan nazorat organlaridan tashqari joylarda xalq deputatlari kengashlari va jamoatchilik orqali ham amalga oshiriladi. Dasturlar doirasida ichki yo'llarga qum shag'al yotqizish ishlari uchun 30% miqdorda oldindan to'lov amalga oshirishga ruxsat beriladi. Tanlab olingan hududlarda elektron gaz hisoblagichlarini o'rnatish hamda iste'molchilarni tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimiga ulash navbatsiz amalga oshiriladi. Qarorda nazarda tutilgan chora-tadbirlarni amalga oshirish uchun jami 20.8 trillion so'm mablag' talab etilishi haqida aytib o'tdik. Shundan respublika byudjetidan 10.7 trillion so'm, mahalliy byudjetdan 1.6 trillion so'm, tarmoq korxonalari mablag'lari, jumladan ularga markazlashgan manbalardan beriladigan mablag'lar hisobidan 5.7 trillion so'm, aholi, tadbirkor va homiylar hisobidan 1.3 trillion so'm, kreditlar hisobidan 1.5 trillion so'm yo'naltiriladi. Muxtasar aytganda ushbu qaror yurtimiz obodligi, xalqimiz farovonligiga xizmat qiluvchi obod qishloq va obod mahalla dasturlarini tizimli amalga oshirish orqali xalqaro miqyosda jonajon O'zbekistonimiz obro'sini yanada oshirishga qaratilgan hamda yurtimizda iqtisodiy rivojlanish har tomonlama olib borilayotganligini tasdiqlovchi muhim hujjat bo'ldi.